Surxondaryo iqlimi yerdan unumli foydalanish yil davomida 2-3 bor hosil olish imkoni beradi. Shu kunlarda g'aladan bo'shagan maydonlarni takroriy ekin uchun ajratish ishlari jadallik bilan davom etmoqda. Ayniqsa ijtimoiy daftarlarda ro'yxatda turgan ishsizlar, yoshlar va ayollar, xorijdan qaytgan migrantlarga yer ajratish orqali ularni daromadli qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Muxbirimiz Surxondaryodan xabar qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Surxondaryo viloyatida bugungi kungacha 68122 gektar yer g'alladan bo'shagan va 50997 gektar maydon somondan tozalanib, 25732 gektariga takroriy ekin ekilgan. Muzrobod qishloq xo'jaligining asosiy yutug'i sohada foydalaniladigan ekin yerlari hisoblanadi. Joriy yilda g'alladan bo'shagan 10700 gektar maydonda takroriy ekin ekish reja qilingan. Bugungi kungacha 8124 gektar yer shudgorlanib, uning 3989.5 gektariga takroriy ekin ekish ishlari yakuniga yetkazildi. Shundan 922 gektariga sabzavot, 550 gektar yerga poliz, 1613 gektar maydonga dukkakli ekinlar, 6800 gektariga sholi, 512 gektar yerga ozuqa va 303 gektariga tarix kabi mahsulotlar yetishtirish belgilab olingan. Bu haqda kuni kecha tumanda o'tkazilgan seminarda ham ma'lumot berildi. Ta'kidlanganidek, temir daftardagi 13 ta oilaga 13 gektar, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan 189 nafar yoshlarga 90 gektar. Ayollar daftaridagi 109 nafar xotin-qizlarga 53 gektar. 152 nafar boshqa mehnatga layoqatli ishsiz fuqarolarga 73 gektar hamda migratsiyadan qaytgan 11 nafar fuqaroga 3 gektar yer maydonlari ajratib berilgan. To'g'risini aytsam, shu bugungacha men ishsizligim tufayli chet el davlatlarida ishlab yurardim. Vatanimda, mahallamda o'zimda ishlashni orzu qilardim. Mana bugun shu orzuim amalga oshmoqda. Arizamga ko'ra menga yer ajratib berishdi. Yerga ishlov berib, tayyorlab, birdan ekinni ham ekib berishmoqda. Yerdan oladigan daromadimni o'z mahallamda tadbirkorlikni yo'lga qo'ymoqchiman. Bandixon tumanida esa 4688 gektar yer ajratilishi hisobiga 1315 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Ayni kungacha 500 nafardan ortiq yoshlar qishloq xo'jaligiga jalb etildi. Har bir fuqaro e'tibordan chetda qolmaydi. Shiori ostida 225 nafar ishsizlarga yer maydonlari ajratib berildi. Qiziriq tumanida o'tkazilgan seminarda ma'lumot berilganidek, bugungi kunga qadar 5454 gektar yer maydonlari shudgor qilinib, shundan 3828 gektariga takroriy ekin ekilgan. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlarga yer berildi. Uning orasidan 8 nafar migratsiyadan qaytgan yoshlar bor. 10 nafar nogironligi bor. Probatsiyada turgan yoshlarga ajratilyapti. Bu yoshlar hammasi kelishib, mosh mahsulotini ekmoqchi. Yoshlar bilan gaplashganimda hammasida juda ko'p g'oyalar, juda ko'p istaklar bor. Katta orzu-umidlar bilan shu ishni boshladi. Sarosiyo tumanida ham o'z qishlog'imda yashab dehqonchilik qilaman degan yigit-qizlarga hudud imkoniyatidan kelib chiqqan holda 1 gektargacha yer maydonlari ajratilyapti. Tumanda o'tkazilgan seminardan so'ng har bir sektor hududidan ajratilgan jami 35 gektarga yaqin yer 170 nafarga yaqin yoshlarga bo'lib berildi va hudud iqlim sharoitidan kelib chiqib ushbu maydonlarga urug' sepildi. Menga hosildan bo'shagan yerdan 24 ta yer ajratib berishdi. Hozirgi vaqtgacha yer shudgorlanib, joy tortilib, ekishga tayyor holatda turibdi. Biz yoshlarda davlat e'tiboridan chetda qolmaganligimiz uchun mendan ming rahmat. Mutaxassislarning fikricha, takroriy ekin joylashtirilgan yerga qayta ishlov berish orqali eng asosiysi, yil davomida aholini vitaminga boy sabzavot, poliz va kartoshka mahsulotlari bilan ta'minlash imkoniyati vujudga keladi.